Og'a sekin tursinlar-da, yaxshi emas tez-tez. Voy dada deb o'ldi, voy dada deb o'ldi. Yaxshi, rahmat, Ahror aka, zo'r. Yuribmiz mashinalarda aka. Narsalar. Настроение bomba. Ancha munchasi настроение ni o'ldirolmaydi. Like bosamiz, obuna bo'lamiz. Yangiliklar bo'lyaptimi, Ahror aka? Hali tel qilaman aka. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q aka. Gaplashamiz. Bo'ldi, gap yo'q aka. Xo'p, nima xohlasa. Döka dök. Bök bök qilib yuborish kerak. Hali tel qilaman. Uka, xo'p, gaplashamiz. Xo'p, gaplashamiz. Nodira qani, Nodira begim? Kim qani? Nodira. Nodira begim bilmadim, balkim balkonda o'tirgandir Turibdi sevgilim. balkonda. Meni jonim, asalim, kim ismi achum, Nodira begim. Ha, oxiri bag'aymasin. Men zo'r Ahrorboy, o'zizchi. Tanjoningiz sog'mi? Anvar Sevarov, qandaysiz? Dahshat. Bekin Fayz ko'rinmayapti. Fayzi sen ko'rinma ekan. Yana bekilib qoladi ekan. Tatirovkani qatga urilgan. Bitta joyida kallasiga ham urilgan. Yozganda bajarasini deb qo'ying. Tamara opa, Islom Tamara deb qo'yibdi. Blok bo'ladi. Yo'q, xudo xohlasa endi bo'lmaydi. O'chirib. O'chiribmi sirrika mana kirimini qisini mana kana kana fishini kana mana bek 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 ey, bek. Bu o'chmaydi ekan. Bitta narsasi. Buni o'chiradigani qaysi? Qo'ying, bo'ldi. O'zi past turibdi. Like bosamiz, obuna bo'la. Oq tez o'chan. Oq tez yonadi. Like bosamiz, obuna bo'lamiz, от души поддержка da bo'lamiz. Moskvada yurgan aka-ukalarga Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva taksi xizmatlarimiz bor. O'zbekistondan ketadigan aka-ukalarga 960 ming so'mdan Uz Avtotrans avtobuslari bor. Ketaman deganlarga. Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent, Krasnodar, Toshkent, Novosibirsk Moskva. Hamma yo'nal. Bo'pti, Abbas tog'a. Nima debdi? Like. Assalomu alaykum. Пошел ты, Ислам, куда, знаешь? Nima deyapti? Вот туда, где туалет. Дуй нафиг. Kechagidek yodimda bari. Armonlarim qiynab o'tadi. O'tib ketgan bahor singari doda enang meni tashlab ketadi. Aka makasi, maka akasi, aka maka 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 aka makasi. Ismoil Sodiyeva. Sizga gapiryapman. Islom nima deyapti? Nimcha asalsiz deb Fayziga aytyapti. Fayzi ko'rinishi.